Assalomu alaykum. Demak, biz Toshkentdan Buxoro shahriga yetib keldik. Vaqtiga muvofiq. Bugun Buxoro shahrida Latif bobo bilan intervyuimiz bo'ladi. Demak, siz buni ko'rmoqchimisiz? Qani, birgalikda ketdik. O, kelmadilar. Ay. Do'stam. Alo. Anka, kelyapsizmi? Top. Demak, biz kutgan inson mana yetib keldilar. Demak, suhbatimizni ichkarida bilib olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Latif bobo, yaxshimisiz? Yaxshisizmi? Charchablayapman. Xabarimiz borki, yaqinda to'yingiz bo'ldi. To'y charchablari chiqdimi? Ha, avvalambor minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizni intervyuimizga befarq bo'lmaganingiz uchun. Xush kelibsizlar Buxoroga. Kattakon rahmat akajon. Demak, Instagramda minglab muxlislaringiz bor. Bulardan har kuni har xil savollar keladi. Siz bu savollar kimgadir aytasiz, kimgadir u savollikcha qo'l ketadi. Shu sababdan biz siz bilan intervyu olish va sizga savol berib javob topish maqsadida Buxoroda yetib keldik. Xush kelibsizlar. Shu uchun bir nechta muxlislar tomonidan uzatilgan savollarga javob berib ketsangiz. Qo'ldan kelgancha hammasiga javob beramiz. Demak, yaxshi kayfiyat bilan birinchi savolda o'tsak, qani ketdik. Birinchi savol ko'p muxlislaringizni qiziqtirgan, hamda o'zimni ham qiziqtirishga majbur qilib qo'ygan savol. Latif boboni asl ismi nima? Shu haqida bir og'iz aytib ketsangiz. Men endi Instagram tarmog'ida Latif bobo nomi bilan ko'p tanilganman. O'zimni asl ismim Shahboz. Shahboz, familiyangiz? Fayziyev Shahboz. Fayziyev Shahboz. Nima sababdan siz Instagramda Latif bobo deb ochgansiz? Shuni ham bir og'iz ta'kidlab o'tsangiz. Latif bobo endi Latif aytadigan bobo degan ma'noni bildiradi. Aslida shu uchun Latif bobo deb nom qo'yganmiz. Demak, ikkinchi savolga ham o'tsak bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, siz Buxoro shahrida yashab, Buxoro shahrida ijod qilasiz. Sizga Toshkentdan birorta taklif tushmadimi? Toshkentdan menga taklif tushdi, to'g'risi. Hozir Buxoroga ijod qilib kelganligim uchun o'zimni administratorim bor. Administrator ular bilan kelishib, может, Xudo xolasa ketishim mumkin. Demak, yaqinda yangi ijodlar ham ko'rsak bo'ladi, inshaalloh. Nasib bo'lsa, Latif bobodan yangi ijodlarni kutib qolamiz. Demak, 3-chi savolga ham o'tsak bo'ladi. 3-chi savol, siz 7 oy 8 oy ichida minglab, balki 100 minglab muxlislaringizni yig'ib oldingiz. Demak, siz o'sha 100 minglab muxlisingizni yig'masizdan oldin nima ish qilgansiz? Men o'zim asli sportchiman, sambo bo'yicha shug'ullanganman. O'zbekiston sovrindorman, Rossiyaga borib, ikkinchi o'rinni olib kelganman. Sambo bo'yicha. Sambo bo'yicha. 7 yil, 8 yil Rossiyada ahvolda qolganman. Demak, 4-chi savol, bu o'zim yo'llayman sizga savol. Bizga o'xshab endi blogerlikka kirib keladigan va Instagramda endi kirib keladigan yosh blogerlarga nima deb qo'yganmingiz? Endi men avvalambor shu bloger sohasida ijod qilib keladigan blogerlarga maslahatim, ijoddan to'xtamanglar va yana bitta narsani esdan chiqarmanglar, insoniylikni shu 2-3 ta video chiqarib, o'zicha o'zini nima katta bloger deb odamlarni pisand qilmasdan unaqa ishlab bo'lmasin. Qayerda bo'lmaylik, kim bo'lmaylik, insonligimizni esdan chiqarmaylik. Demak, 5-chi savolga ham o'tsak bo'ladi. Atif bobo, sizda vaynlar juda ham ko'p. Endi vaynni kattalashtirib, sizdan yaqinda kino kontent kutib qolsak ham bo'ladimi? Nasib inshaalloh biz o'zi shuni harakatda Xudo xolasa serial olamiz, Latif bobo Alendar degan kutib qolinglar. Demak, bizda premyera, ilk bor Latif boboning sirlarini biz bilib oldik. Bizda premyera. Demak, kuzatib boring. Latif bobo bilan bugungi birinchi suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Demak, siz
Ya kızgarlı savollar bilsa video taydaki kendi tarağa savollarınız kaldırsanız kilası sefer cevap topu olamaz. Demek Latif bu o. Siz muhlislerinizi özünüzün stilizmle hayırlasanız. Cahonin şorları yığılsa bütün Latif bu muhlislerden bilolmazsın. Ay yoptu paşmak soğ bilinler.